Mana bu joyda ayolni o'zi ham qiynalar ekan. Kelajakda uni farzandlari ham oila va oiladagi rollar haqida noto'g'ri tushunchaga borib qolar ekan. Bu mani vazifam, bu mani baxtim deb qarash oilaga tayyorlikni bildirar ekan. Hunar har bitta ayolni o'ziga bo'lgan ishonchini oshirar ekan. Shu ishni afsuski juda ham ko'p oilalar bajarishmaydi.